Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarning talablaringiz bilan mana GM O'zbekiston avtosaloniga keldim. Denov tuman filialiga. Qani ko'ramiz, qanaqa aksiya bo'lyapti. Bir avtosalonni ko'rib, narxlar bilan tanishamiz. Qanunda boshladik. Metr masofani saqlang, niqobsiz kirish mumkin emas. Albatta biz niqob bilan. Mana salon, hamma ish o'rnida. Tashqaridan ko'ramiz. Mashinalar, tracker, mashin Nexus'lar bor, mana qamma o'tiribdi. Yana e'lonlar doskasi bu yerda ekan. Xo'p, mana bu yerda bugungi savdodagi mashinalar. Mana bu o'sha aksiya sizlarga aytdim. Aksiya. Lekin nom aksiya bu hech qanaqa bez foiz emas, xuddi kredit bo'layotgan ekanda avtomobil. Xo'p, mana nimalar bor? Spark 3-chi pozitsiyasi bor. Spark 3-chi pozitsiyasi Ad Plus bor. Nexia 3-4-chi pozitsiyasi bor. Avtomat korobka. Sparkda 3-chini avtomat korobkasini 2 xili bor ekan. Xo'p, Tracker avtomobili 1-chi pozitsiya, Tracker avtomobilini o'zi avtomat korobkasi va Trail Blazer degan mashin. Osha qimmatida. U 398 millionlik. Xo'p, mana Sparkda 3-chi pozitsiyasini ko'ramiz. 92 million 821 ming so'm o'zining narxi. Boshlang'ich to'lov 70%, bu vahşi, bu qanday qulay bilmadim. 92 millionlik mashinda 64 ni to'laysiz-da, 64 millionni keyin qolganini o'zi hech qancha summa qolmaydi, 12 oyga bo'lib to'lab berasiz 14%. Bu aksiya emas, shunchaki nomiga foizli kredit. Jami to'lov 94 million, sug'urta to'lovi ham bor 790 ming. Bular ham xuddi shunday mana. Bitta mana trekerda boshidan 1-chi pozitsiyasini 189 million so'mligini 40% ni to'laysiz 75 million 935 ming so'm. Keyin qolgan muddatni 3 oyga bo'lib to'lab berasiz. Mincha dvigatelni tarafi bitta trekerda bor ekan. Mana 60% degida. Yo'q, 40. 40% boshidan to'laysiz ikkinchi. Qolgani shu mana yana tracker 40%, 50%, 60%. Mana ko'rinib turibdi. Pauza qilib ko'ra olasizlar. Bilmadim. Aksiya emas. Uni muddati bor ekan, aytgancha 31 oktyabrgacha davom etadi bu. Keyin tugadi. Endi mana bu haqiqiy mashina olmoqchi bo'lganlarga mana Damas 78 million 283 ming so'm. 85% narxi 66 million 550 ming so'm to'laysiz. Oktyabr oyiga chiqar ekan. Oxirgi sizga kerakda. Oktyabr oyi uchun. Xo'p, Damas Labo 79 million 198 ming so'm to'laysiz. Yo, option narxi shu. 85% to'laysiz. 67 million 150 ming iyun oyida chiqadi. Xo'p, Spark 2-chi pozitsiya. 73 million 477 ming 85% 62 million 450 ming so'm dekabr oyida chiqadi. Spark 2-chi pozitsiya plus 75 million 402 ming so'm 64 million 100 ming to'laysiz. Fevral oyida chiqadi, qolganini to'laysiz keyin. Xo'p, Spark 3-chi pozitsiyasi avtomat korobka plus 94 million to'laysiz. 94 million option summasi ekan, 80 million so'm boshidan to'laysiz, oktyabr oyida chiqadi. Endi shu oktyabr bo'lsa kerak. Keyin Nexia 3lar bor ekan, 2-chi pozitsiyasi va 4-chi pozitsiya avtomat korobkasi bor ekan. Mana narxlari. 2-chi pozitsiya 87 million, 1-chi pozitsiya 106 million so'm. Joyiga to'lib olib ketar ekansizlar buni 45 daqiqada. Oketlar mana bu haqiqiy bo'ladigan narsa. Xo'p, Cobalt'lar bor. 2-chi pozitsiya 95 million 768 ming so'm.
81 milyon 405 bin to'laysiz. Dekabrda chiqadi. Cobalt 4-chi pozitsiya avtomat korobka 115 million so'm 390 ming so'm. Narxi 98 million 100 ming. Hozir to'laysiz. Oktyabr oyida chiqadi. Lacetti 1-chi pozitsiya plus 116 million 115 million 607 ming so'm. Option narxi 98 million 300 ming so'm. 85% to'laysizlar. Dekabr oyida chiqadi va qolganini to'lab berasiz. Ya, keyin Lacetti 3-chi pozitsiyasi bor ekan, avtomat korobka. 138 million 126 ming so'm to'lab, ofsh to'lovi shu. 117 million 450 ming 85% to'lovi va noyabr oyida chiqadi. Keyin Malibu 2 ikkiligi turbosi 311 million 124 ming so'm. 85% 264 million 500 ming so'm to'laysiz. Oktyabr mana shu oy chiqadi. Xo'p, Malibu 2 ni avtomat korobkasi. LTZ turbo. 324 million 450 ming so'm. Option narxi 275 ming 800 ming to'lovi 85%. Oktyabr oyida chiqadi shu oyda. Tracker 1-chi pozitsiyasi bor. 189 million 838 ming so'm. Joyda olib ketasiz. Xo'p, Tracker Premier avtomat korobka 222 million 150 ming so'm. 85% 188 million 830 ming so'm bo'ladi. Shu oy chiqadi. Oktyabr oyida, ya'ni keyin nima degan Equinox avtomati korobkasi, shuni tushunmadim, summasini bir abzor qilish kerak. 349 million so'm ekan. 296 million hozir to'lab, noyabr oyida qolganini to'lab olib chiqib ketasizlar. Keyin Trail Blazer avtomat korobkasi bor ekan, eng oxirgi pozitsiyasi 398 million so'm ekan. 338 million 300 ming hozir to'lab, oyda oxirida qolganini to'lab olib ketasizlar. Chiqib ketadi, chiqadi shu. Oktyabr oyida chiqadi. Keyin mana bu Telegram orqali navbatni bilish mumkin, kerak bo'lar. Endi ko'ramiz yaqinda. Mana kutish joyi, o'rindiqlar bor, divanlar. Mana shu mashina turibdi startga. Bu yerda ham kutish uchun joylar bor, mana suv bor. Xo'p, yana nimalar bor ekan? Salonda xo'p. Xaridorlar uchun ma'lumotlar, bu shart emas. Mana tashqarida to'la mashina. Mana kobuzlar Yangi bozor. To'g'ridagi universitet. Cobalt bor, Nexa 3lar bor. Mana. Ko'p bola. Tashqarida mashin ko'p. Mana bu avtomat korobka ekan, Nexa 3lar. Mana bu 2-chi pozitsiya. Trekerda. Mana avtomat korobkasi. Qaysini nazar qilaylik? Trekerdami? Mana shu salonni ko'rinishi. Yana manda qarasim bor ekan. Chevrolet asoschisi haqida. Luis Chevrolet 1878 yil tug'ilib, 1941 yil urush boshlanganda o'lgan ekan. Mana shu odam, mana mashinasi. O'zining nomiga qo'ygan ekan. Xo'p, mana shunaqa gaplar. Endi bu video shunda tugaydi. Obzorlar ham bo'ladi, xudo xohlasa. Shularni bir obzor qilib chiqamiz.